Meni shaydo aylagan gulli qizlar jamoli. Dugosh. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dugonam qani? Xotinimmi? Ha. Ha, onasiga ketandi. Nima? Ha, kelancha yuring, gaplashib o'tiramiz. Mayli. Quloqlar Kelib yaxshi qilibsiz-da, mana choy. Rahmat. Bu so'ragani aybi yo'q. Nimalarga qiziqasiz? Mushukchalarga qiziqaman. Mushukchalar? Nima qilibsiz? Hazillashyapman. Yana nimalarga qiziqasiz? Shu desangiz, o'tlarni yaxshi ko'raman. O't? Cho'lda 100 ta otim bor. Rostdan. Ha. Bittasini nechga bering? Bu o'zim minsangiz bo'ling. Hazillashdim. Muskapak. Hey! Ha, Ismat, nimaga kelding? Gugurt so'rashga kelgandim. Gugurt? Ha. Uyda gugurt qolmaganda oshxonangizdami? Menga qara, Ismat, to'g'risini ayt, nimaga kelding? Ana qiz kim? Qarolmay. Mani uyimga kelgan odam bilan san nima ishing bor, kimligiga? Ha, просто so'radim-da. E, chiq ket. Chiq, gugurt bugurt yo'q, ket. Bor. Ona. Ket. Ayol ko'rasan, mani ham uyimga odam keladi. E, dugonam qachon keladi? Keladi hozir, siqilmang qan. Menga qarang qan. Nechinchi yilsiz? Nima qilasiz ilmni bilib? E, ana. Quloqlar. Olsin. Ey! Ostofdan qan, yana u odam keldi. Ha, rais buva, nimaga keldingiz? Qarang, Sijon, mahalladan kam ta'minlangan oilalarga yordam puli berilyapti. Bizdan yeminni sizni tanladik. Ama oldingi safar bir oy yugurdim, ham bermadingiz-ku. Hayni shu kun to'g'ri kelgan ekanda. To'g'risini ayting, nimaga keldingiz? Ana kim? Ha? Ana qiz kim? Sani nima ishing bor? Ha? Man ketdim, ha, keyingi safar kelarman. E, o'tiravering, kelaydi. Ketdim, mayli. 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 Sog'. Nima ish edi salla salla?